Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroservis do'konimizga yangi partiya yuklarimiz keldi. Texa firmaning 7-9 kishilik 170 motorlilaridan keldi. Mana ko'ringlar, originalligi sport dalili bilan keldi. Birkalari 170 motorlarda Texa firmamizni 7-6 kishilarni 4 million so'mdan tushirib qo'yganmiz. Aksiya narxlari keldi. Xohlasalar yashil holatda ko'pga olinglar, xohlasalar yig'ilgan holda olinglar. Hozir soat 9-10 bo'lishiga qaramay, mana sizlarga og'iz matablovlar yig'ib, xudo xolasi ertaga kelishlaringni tayinlab turamiz aka. Aytib o'tgandek, xohlasalar yig'ilgan olinglar, xohlasalar pugopga olinglar, optim birinchi joyi birinchi qo'l bo'ladi aka. Xo'p, original matablovni xohlaganlar uchun har doim maslahat, bu texa bo'ladi. Texani nima uchun yaxshi matablov deyapman? Akalar Xitoyda o'zi ham original narsalariga o'sha chiqarayotgan firmaning nomini akalar o'yib yozib bergan bo'ladi. Prostoy narsalariga oddiygina nakletkani o'zini yopishtirgan bo'ladi va shu tomoningizga adashmaysizlar va Texa firmanikini juda ham sifatli va original qilib chiqarib bergan. Xohlasalar 3 million 3.5 millionni Everestlardan olinglar, xohlasalar texalar 4 million so'mni olinglar, xohlasalar motor vellarni xudo xohlasa hammasidan bor akalar, bemalol kelaversa. Keyin ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan akalar, salarkali ukam 7-6 kishilik, 9-6 kishilik salarkali bormi deganlar uchun mana akalar 7-6 kishilik, 9-6 kishilik salarkalilarimiz ham keldi. Narxlari optim narxlarda 550 dollardan qilib beryapmiz akalar. Bemalol kelib xarid qiladigan joy farali variant akalar. Bu ham xudo xohlasa hozir yig'ish jarayonida, xudo xohlasa ertaga kelib bemalol xarid qiladi. Faqat akalar bitta sharti, pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna tugmasini bitta bosib, bittadan like turib qo'yinglar va kelganlaringizni aytasizlar, ukam obuna podpiska tugmasini bosib keldim sizlarga. Xudo xohlasa optim narxda yana skidkalarni qilib narxlarni tushirib beramiz. Manzil Farg'ona shahar avval qishloq agroservis do'koni akalar. Kanalimizga bitta o'tib ko'radigan bo'lsangiz, katta-katta aksiyalarni qilib qo'yganmiz. Maksimal darajada matablovni narxlarini tushirganmiz akalar. Va hamma agregatlarini, pulluklari desalarmi, ocharlari desalarmi, chizillari desalarmi, mana anaqa urg'iga yo selkalari hammasi bor akalar. Undan tashqari mana anaqa usunishning apparatlarimiz ham bor, bemalol kelishinglar mumkin akalar. Xitoyda o'zimiz yig'adigan usta olib kelganmiz, usta akamiz yig'ib sizlarga kelganlarcha tayyor qilib hamma o'g'lan legrovkalarigacha qilib beradi akalar. Manzilda aytib o'tdim, Farg'ona shahar avval qishloq agroservis do'koni akalar. Pichoqlarni ham shu yerda o'zida dozagadovka qilib yig'ib beramiz. Pichoqlari ham yaxshi pichoqlardan, sinmaydigan pichoqlardan qo'yilyapti akalar. Ko'rishinglar mumkin, matablovlarimizni bir qator ko'rsataman. Xo'p, bitta motor vel bor ekan, Everest bor ekan. Texani aytib o'tdim, hamma firmadan bor ekan, bemalol kelib optim joyida xarid qilishinglar mumkin. Faqatgina sharti, pastda obuna podpiska tugmasi bor, obuna podpiska tugmasini bosib qo'ygan bo'lishinglar kerak. Video yoqqan bo'lsa bittadan like, bemalol kelib xarid qiladigan joy akalar.